Assalomu alaykum, o'rtoqlar. Xo'p, har doimgidek Don Optimdamiz. Xo'p, 4x4 mini traktorimiz. Xo'p, Termizga dastlabki xizmatlari bilan komplekt ko'rib turgan temir balon, frezasi akamiz alohida отдельный menga uka ikki tomonlama pul qilib ber degan ish, ikki tomonlama pul qilib berganmiz заказ asosida. Ko'rib turganlaridek, bu texnikamiz 192 17 soat bo'lib, сеялка motor bo'ladi. Oldi orqa tortadi. Oldini to'rtta скор i, orqani oltita скор i bo'ladi. Akkumulyatori juda katta, qornidan buriladi, K700. Hop, ko'pchilik ременный deyapti, yo'q, ременный emas, ВОМ li bo'ladi. Hop, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi raqamlarga telefon qilsanglar, cho'pga axlatga yetkazib beramiz.